Barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan Enurchi kanalida sizlar bugungi videoroligimizda prevyuda ko'rib o'tirganingizdek maxluqlarga qarshi men bo'laman. Ya'ni men o'zimni bazamni qo'riqlashim kerak bo'ladi. Video juda ham qiziqarli va ajoyib bo'ladi. Shuning uchun o'zingizga nonmi, pommi, pechenemi, libo hisobga olib maza qilib yeb ko'rib o'tiravering. Xo'p, o'sha yana la'nat joyga tushamiz va meni oldimda 100 ta dushmanim ko'rib o'tiribdi. Hozir bularni o'ldirmasam hozir men uyimni buzib vayron qilib ketishadi. Shuning uchun tinchgina bularni sekin o'ldirib yuborishim kerak. Shalkalar meni har doim bezor qilishadi, chunki tepaga uchirib yuborishaveradi. Men nima sizlarga aroqmanmiki tepaga faqat uchirib yuboradigan? Men hali yashashdan maqsadim bor, tepaga uchib ketavermaslik. Okey, tinchlanib boramiz va sekin-astalik bilan bular go'shtini mayda-mayda qilib shashlik qolib yeyadigan joydan sekin-astalik bilan mayli nafasim qisilib qoldi. Bularni endi bittama-bitta o'ldiraman deganimda mayli mana arvalet bilan ana tegdi bola, arvaletdan o'q tegdi, uni joni ketadi chunki men vizlarni sehr bilan sehrlaganman o'qlarimni. Keyin uni bemalol mana har bitta o'q otganimda o'zi joni ketadi. Bu degani ularni bemalol osongina o'ldirsak bo'ladi. Hozir mana shunda tushib ketib o'lamanmi yana? Men hali bu hayotda maqsadlarim bor edi. Muammolarga tupurib qo'ygan holda damni berib yotish kerak shu joyga. Ertalab turib mana oppoqqina oynadan manzarani tomosha qilsa bo'ladi. Lekin uni kalboshlar meni tepadan kutib turadi. Qachon keladi bu? Mayli shu kalboshlar o'ldirmagunimcha qo'ymayman. Avval mana bu haqiqiy kalboshlar o'ldirmasam bo'lmaydi-yu. Bular odam bo'lmaydi, sharkillar odam bo'lmaydi bular. Odam uzr kechir. Yo, aka uzr siz kalboshlar uzr aka. Shu joyga bitta oltin olma duo ol, hammasi yaxshi ketadi. Qo'ra aka, nima qilyapsiz bu yerda osmonlarda uchib toza havoda desanglar? Manlarda arvaletni ochish bilan bandman. O ana tegdi. Endi bu azoblash xizmati bilan 24 ga yetdi qiynaladi. Endi mana to'pchalardan shu Iroq tutsa yaxshi ish qilgan bo'lardi. Abadiy Navoiy Alisher nima deb qaranglar, IQ ni ishlatamiz. O'yta hozir pastga tushaman va uni suvga bir bola qilib tushib olsam tikilalo'ji. Mollarni o'ldirib bo'ladimi? O'zim ham mol kallalarni endi o'ldiraman deb oldiga kelsam, uchirib yuboryapti. Nima qilaman? Men supermenman bular o'ldirishga. Pastga tushib oldimmi? Bratim qonda endi hammasi yaxin choy ichib choyxonada o'tirish endi merzaga qoldi-da. Endi bayking endi. Kallasiga bitta otay, yana bitta otay. Otgunimcha o'lib qolmang. Xonim bitta otamiz teksa o'ladi javobga. Stop, men hozir pastga tushib o'lib ketaman. Nimadir qilishim kerak. Qaysidir suvmi, pulni topishim kerak. Kellan nima deydi? Poliz ekanini suvga tushamiz. O'zbekmiz bilasiz, o'zbekcha gapirishimiz kerak. Biz tusholmasam kerak, tushsam, lekin dream deysizlar mana bundan keyin. Shusam dream mani bilasizlar. Endi ham videoga like bosib qo'ysalar arziydi, lekin o'layer. Golem, sen bilan hammasi joydami? Mayli, endi mana bu sharkerga albatta otib ko'ramiz va tegdi. Yaxshi, unga ham otsak o'lim netib ketardi, lekin shu joyga. O'zim o'lib ketdim shu joyga boru. Qaranglar, teknologiya qilamiz. Maytda narvondan turib sharkerlarni o'ldiramiz bo'ldi. Endi men Kris deb kommentga yozish endi nohaqlik, chunki shu sabab Krisali qilyapman, nohaqligi baribir. Albatta olamiz, o'tib paq otamiz, hammasi yaxshi ketadi. Qo'lim qiyshiqligi uchun o'tib darvozaga yotaveраman. Qanday darvoza o'zim ham bilmayman. O'zlar tushunolaverasizlar gapimdan, o'zim shunday qiyshiq gapiraman. Kal boshlagan ora-orada otib tursak hammasi yaxshi bo'ladi. Bitta kallasidan solamiz, hammasi yaxshi bo'ladi. Men aytdim. Ma'lumlar bilan hozir abed qo'r deyishanlar. Shunchalik ko'p vaqt o'tgandan hozir kechqurunga ovqatdan qolamiz. Xullas, sizlar bilan o'sha Enurchiga bo'ldim. Kayfiyatlarni ko'targan bo'lsam, albatta men xursandman. Kanalga obuna bo'lib, like ham bosib qo'ying va kanalimizga borish uchun albatta obuna ham bo'lib qo'ying.